Intilganga tole yor deydi. Sandan harakot, mandan barakot deydi. Tirikchilikda ayb yo'q deyilgan. Halolmi? Bo'ldi, uni ayb deb bo'lmaydi. Bo'ldi, shunga yetyapti bilimimiz, kuchimiz, любой ishni qilamiz halol bo'lgandan keyin. U toza xonada haromxo'rlarga o'xshab qumor o'ynab boy bo'lgandan ko'chada makulatura yig'ishtirib yurganimiz afzal. Musulmon shunday fikrda bo'ladi. Yoki ani haromxo'r o'g'rilarga o'xshab nima misol janozada bittasini velosipedini minib ketsa, misol talpada bilmay gogada bo'lib qoladi-yu. Janozada velosipedlar yo'qoladi bilsalar. O'sha haromxo'r ham keladi janozaga. Ko'zi chamqalatib turib saloti janoza deganda ular endi o'zini ishi-ku, professional bo'ladi. Shunday bitta hoji dadani velosipedini minib ketdi. Germanskiy bo'lsa $500. 10 minut. Shunday bitta bosadi, bitta rangni o'zgartiradi, olib chiqib sotadi $500.